qilamiz. Birinchi navbatda orqovlini terib olib kelamiz. Keyin videoni yangi ko'rishni boshlaganlar bo'ladigan bo'lsa, albatta kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Yana bitta buni sirlaridan biri bor. Aynan mana shu qaynatish jomida 5 gram 1 gram shakar qolmadi, yiramagan. Hozir 15 kg chiqdi. 15 kg mo'ljallab. Agar iloji bo'lsa, mana mana shuni bir aylantirib olamiz. Bu albatta juda yaxshi narsa. Buni o'sha hamma o'z xonadonida ham ko'rsa bo'ladi. Diqqat bilan e'tibor berasizlar. Mana birinchisi bor. Ko'rinishi ham ajoyib. O'zi ham zo'r chiqqan. Dahshat. Hammaga assalomu alaykum. Bog'dorchilik o'z kanalining ashaddiy obunachilari. Bugun sizlar bilan bir ajoyib video ko'rib chiqamiz. Ya'ni mana mana ko'rib turganlaringizdek, olxo'ri mevasi, o'sha Kirgiziyami degan sorti. Sortini aniq bilmayman, sorti muhim emas. Bizning asosiy ko'rsatadigan videomiz bugun mana shu olxo'ridan sukat tayyorlash to'g'ri birgalikda ko'rib chiqamiz. Birinchi navbatda olxo'rini terib olib kelamiz. Terib olib kelganingizdan keyin mana xuddi shu holatda mana shu tog'onada yuvib olamiz. Ya'ni buni ustida oq g'ubor bilan qoplangan, e'tibor bersanglar. O'sha aynan oq g'uborni biz yuvib tozalab olishimiz kerak. Sababi shu oq g'uborda har xil bakteriyalar yoki boshqa shunga o'xshash narsalar bo'lishi mumkin. Endi mana buni yuvib olamiz. Yuvganda bir narsaga e'tibor berasizlar. Mana mana bunaqa bandni qolib ketmaslik kerak. Ko'rdingizmi? Bunga mana shu bandini ham olib chiqasizlar. Sizlar bilan o'zi anchadan beri ko'risha olmay qoldik. Orada uzilish bo'lib qoldi. Hammadan uzr so'rayman. Yuvilganlarni so'raymiz. Bu endi o'zimizni qiladigan ish, har doim ishimiz. Biz hozir aynan akademik Mahmud Mirzayev nomli bog'dorchilik ilmiy tadqiqot institutini qayta ishlash va saqlash sexidamiz hozir. Xuddi shu ko'rinishda yuvib olamiz. Keyin videoni yangi ko'rishni boshlaganlar bo'ladigan bo'lsa, albatta kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Kanalga obuna bo'lib, shu pastda podpisatsiya bor. Podpisatsiyani bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, yonida qo'ng'iroqcha turadi. O'sha sizga keyingi videolarimiz chiqqanda sizga yetib boradi. Xabardor bo'lasiz. Mana xuddi shu tartibda yuviladi. Mana oldingi holatini qarang, hozirgi holatini qarang. Mana xuddi shu tartibda mana olxo'rlarimizni yuvib bo'ldik. Birinchi navbatda har doim qayta ishlash uchun mahsulot sifatli darajada bo'lishi kerak va yirikroq bo'lsa qayta ishlangan mahsulotni hajmi ko'proq bo'ladi. Endi e'tibor berasizlar, yuvib olgan mahsulotimizni, ya'ni olxo'r mevalarimizni pichoq bilan xuddi mana shunday ikkiga bo'lamiz. Ikkiga bo'lib, uni danagidan ajratib olamiz. Bo'ldi mana. Biz o'sha terilgan, mana shu terilgan olxo'rini qayta ishlash uchun birinchi navbatda yuvdik. Ikkinchi navbatda mana danagini ajratib ikki pallaga bo'lib oldik buni. Endi hozir qiyomni tayyorlaymiz. 10 kg mana shu mahsulotga 10 kg olamiz. 10 kg mahsulotga 6 kg shakar, 3 litr suv olamiz. Hozir qiyomni tayyorlaymiz. Uni ham birgalikda ko'ramiz. Sizlarga aytdim, 10 kg mahsulotga 6 kg shakar, 3 litr suv solasiz. Endi bunga ham o'lchab olgan shakarimizni solamiz. Shu tartibda
Lekin shakar hamma joyda qimmat. Ma do'zam lekin shuncha shakar soldik. Endi buni past olovda qaynatish boshlaymiz. Mana olovni yoqib oldik. Endi buni yaxshilab aralashtiramiz. Aralashtirasizlar, keyin shakar eriydi va bu qaynagandan keyin shakar o'zi suvimiz, qiyomimiz novot ko'rinishiga keladi. O'sha ko'rinish kelguncha qaynatamiz. O'shanda shakar to'liq erigan bo'ladi. Bu yana bitta buni sirlaridan biri bor. Aynan mana shu qaynatish davomida 5 gram limon kislotasi solasizlar. Sababi o'sha shakar suvda tezroq erishi va suvga tezroq qo'shilib ketishi uchun va o'sha tayyorlaydigan sukatimizga qandaydir yoqimli ta'm berish uchun limon kislotasi solasizlar. Qiyom qaynab chiqdi. 1 gram shakar qolmadi, erimagan. Juda tez qaynadi. Ko'rganlaringizda novot rangiga kirdi. Endi bunga mahsulotimizni solamiz. Boshladi. Agar iloji bo'lsa, mana mana shuni bir aylantirib olamiz. Mana shu qaynab chiqqandan vaqtga qaraysiz, 10 minut. Hali orada 10 minut o'tdi, mahsulotimiz yana qaynash davomida. Qaynat bo'ldik, gazni o'chirdik. Hammasi joyida. Endi buni Alloh xolasa 24 soat uzun qiyomida mashg'ulotda shu qo'yamiz. Taxlashda ham e'tibor berasizlar. Taxlaganda akkuratni taxlash kerak, bir-biriga juda ham tegib ketmasligi kerak, sababi agar bir-biriga tegib ketadigan bo'lsa, o'sha mahsulot o'zini sifatini yo'qotadi tayyor bo'lgandan keyin. Shuning uchun e'tibor beraylik bo'lamiz. Bu albatta juda yaxshi narsa, buni o'sha hamma o'z xonadonida ham ko'rsa bo'ladi. Biz ham bilasizlar, o'zi hamma videolarimiz o'sha xonadonda qilinadigan ishlar bo'yicha bo'ladi. Bu ham xuddi shunday. Agar o'sha suv ishgani imkoni bo'lmaydigan bo'lsa, oddiy o'sha quyosh nurida ham quritsa bo'ladi. Faqat qarab turish kerak tayyor bo'lguncha. Tayyor bo'lgan holati qo'lga yopishmaydigan holatda bo'ladi. O'sha holatda mahsulot tayyor hisoblanadi. Mana qadrli obunachilarimiz, shu mahsulotlarimizni patnoslarga taxlab bo'ldik. E'tibor berasizlar, bir-biriga xalal bermagan holatda chiroyli taxlangan. Endi buni quritish uskunamizga o'sha 24-25 soatga quritishga qo'yamiz. Qandimni ketdik. Patnoslarga taxlangan ovqatlarimizni quritish uskunasiga qo'yamiz va buni yopib diqqat bilan e'tibor berasizlar. Mana birinchisi vaqt, keyin ichidagi harorat, keyin biz qo'yadigan harorat hisoblanadi. Kelasini yaxshiroq ko'rsatamiz sizlarga. Mana vaqti, bu ichidagi hozir harorati, bu biz qo'yadigan harorat. Biz hozir buni 25 soatga qo'yamiz. 50 gradus o'zi bo'ladi. Mana shu 50 gradusda 25 soat turadigan bo'lsa, o'sha bizni suvketlarimiz tayyor bo'ladi. Hozirgi obunachilarimiz mana orqadan tayyorlangan suvketlarimizni qo'yganimizga 25 soat bo'ldi. Hozir bu qurtadigan apparat o'chadi. O'chgandan keyin mahsulotni olib, holatini ko'ramiz sizlarga.
Ko'rinishi ham ajoyib, o'zi ham zo'r chiqqan. Mana. Qo'lga bu o'sha olgan paytingiz qo'lga yopishar yopishmas bo'lgandan keyin bu tayyor mahsulot hisoblanadi. Xuddi shu tartibda olxo'ridan qilingan sukatimiz tayyor bo'ladi. Endi uni bitta yeb ko'rsak qanaqa bo'ladi? Bismillah. Dahshat. Prosto buni qilish kerak, yeb ko'rish kerak bo'ldi. Olgani befoyda. Hammaga rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, o'zlaringizga ehtiyot qilinglar. Ha, yana bir narsa. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosib qo'yasizlar. Yoqmagan bo'lsa, kommentariyada o'sha kamchiliklar, e'tirozlar bo'ladigan bo'lsa yozib qoldirsanglar. Albatta, keyingi videolarda uni o'shalar kamchiliklarni bartaraf qilamiz. Hammaga rahmat. Xayr. Shunaqa narsalarimiz ham bor. Operator oling. Shuncha narsamiz bor. Bular 2022 yilning narsalar. Glostan. Glostan yangi. Yalnız oturuyor.